İnsan kalp kechinmalarining harakat orqali ifodasi bo'lgan raqs san'atining rivoji qadim asrlarga borib taqaladi. O'zbek raqs san'ati haqida gap ketganda esa Mukarrama Turg'unboyevani aynan nozik san'atning onasi sifatida e'tirof etish odatga aylangan. Boisi o'zbek raqs san'ati maktabi aynan Mukarrama xonim boshchiligida shakllangan. O'zbekiston xalq artisti Ma'mura Ergashova ustozini xotirlar ekan, uni ikkinchi onasi sifatida ta'rifladi. Men hayotimda Opa Rahmani juda ham katta rol o'ynagan edi, chunki meni onam deganman. Meni ikkita onam o'zim mana Mukarrama bilan o'zim onam. O'shaning uchun ham san'atda ham hayotda menga juda ham katta yordam berganlar. Mana shu shunchalik mana shu san'atda men qilgan mana qadamlarim ozgina bo'lsa ham xalqning yuragiga tushib, men o'zim san'atim bilan albatta bu hamma mani opam Rahmani Mukarrama bilan deb o'ylayman. Bunga tantana munosabati bilan Ma'mura opa singari Bahor ansamblida faoliyat yuritib, o'zbek raqs san'atining dunyoga dovrug' yoyishida o'zining beminnat xizmatini qo'shgan fidoilar jam bo'ldi. Madaniyat va turizm vaziri Ozodbek Nazarbekov Mukarrama Turg'unboyeva tavalludining 110 yilligi munosabati bilan tashkil etilgan tadbirning yopilish marosimida bir guruh faxriylarni madaniyat va san'at fidokori ko'krak nishoni bilan taqdirladi. Bahor ansambli shaxsan davlat rahbarining tashabbusi bilan qayta tiklanishi ham bejiz emas. Yillar davomida ayrim sabablar bilan yetarli e'tibor qaratilmagan soha rivoji uchun katta qadam bu aslida. Umuman bugun Bahor ansamblisiz qaysidir ma'noda o'zbek raqsini tasavvur qilish qiyin. Chunki o'zbek raqsini aynan shakllanishi bu Bahor ansambli bilan bog'liq, bevosita bog'liq va Mukarrama Turg'unboyeva bilan bevosita bog'liq. Shuning uchun ham har tomonlama bugun Bahor ansamblini qayta faoliyat yuritishi shaxsan raqs maktabini rivojlanishida ham alohida o'rin tutadi va kelgusida aynan mana shu Bahor ansambli qaysidir ma'noda yetakchi bo'lishini va umuman bizni O'zbekistonda yosh raqqosalar uchun, yosh mana shu raqs san'atiga qiziqib kelayotganlar uchun bemalol namuna bo'lib xizmat qila oladi. Mukarrama xonim tavalludi munosabati bilan tashkil etilgan kecha chinakam raqs bayramiga aylandi. O'zbek raqslaridan tortib rus, ozar, qoraqalpoq raqslari tadbirga o'zgacha kayfiyat bag'ishladi. Nigora Elmurodova, Sanjar Shermuhammadov, Zohid Mamasoliyev, Zamon informatsion dasturi uchun.